Nima qilyapsiz? O'g'limga ovqat beraymi? Uyalmaysizmi? Ro'zadorni oldida o'g'lingizga ovqat bergani. Uzr, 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 uzr. Ro'zami deysiz? Ha, ro'zaman. Ro'zadorman. Uyat, ozgina uyalinglar, iltimos. O'zicha Ronaldo Al Nassrga pul uchun o'tmaganda, jo'ra. Pul uchun o'tgan jo'ra. Uni puli o'ziga mana shuni yetadi. Pul uchun o'tgan jo'ra. Uyalmaysizlarmi ro'zador oldida birovni g'iybat qilishga? Biz kimni g'iybat qildik? Futbol haqida gaplashib o'tiribmiz. Man ro'zadorman. Ro'zaman. Uyat. Uyat. Ozgina uyalinglar. Uyatsizlar. Bolalar, man ro'zadorman. Ukajon, shu suvlarni moshingacha olib chiqishga yordam bering. Uyalmaysizmi ro'zador odamga suvingizni ko'tartirib